1 avgustdan qonunchilikda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Kunuz sayti o'z an'anasiga muvofiq 2021 yil 1 avgustdan boshlab O'zbekiston qonunchiligida ro'y beradigan ayrim o'zgarishlarni eslatib o'tdi. Mahalliy eksportchilarga xorijdan mahsulot olib import qilmasdan 3 davlatga to'g'ridan-to'g'ri sotishga ruxsat beriladi. Yer uchastkalarini xususiy sektorga mulk huquqi bilan berish tartibi kuchga kiradi. Davlat boshqaruvi organlarining xizmat avtotransport vositalari ularning rahbarlariga shaxsan biriktiriladi. Hududlardagi nodavlat ta'lim tashkilotlarining binoni ijaraga olish xarajatlarini bir qismi qoplab beriladi. Davlat xaridlari sohasida o'tkaziladigan tender natijalari majburiy tarzda ochiq e'lon qilish yo'lga qo'yiladi. Chiqish turizm bo'yicha ayrim litsenziya talablari joriy etiladi. Haydovchilik guvohnomasini rasmiylashtirish uchun barcha hujjatlarni EIDHP orqali ham taqdim etish imkoniyati yaratiladi. Homilador ayollarni kompleks kuzatish bo'yicha yagona tizim joriy etiladi. Aholining jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash tizimi joriy etiladi. Davlat sud ekspertizasi muassasalarining foydalanmaydigan binolari sud ekspertlik bilan shug'ullanadigan xususiy sheriklarga ijaraga beriladi.